Salom, texno oshpazlar. Mening ismim Elon Musk. Texnoplov jamoasi men haqimda yangi video chiqargan ekan. To'g'risini aytganda, men Farizning katta muxlisiman. Shuning uchun bu buyuk odam bilan bir videoning ichida paydo bo'lganimdan faxrlanaman. Xullas, videoni ko'rib bo'lganingizdan keyin like bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Kelishdik. Salom, yaqinda YouTube kanalimda keyingi mavzuni aniqlash uchun tanlov o'tkazganimda Elon Musk'ning hayotini ko'pchilik tanlagan ekan. To'g'ri qilibsizlar, chunki bu odamning hayoti haqida har bir inson bilsa zarar bo'lmaydi. Bu odamning boyligi 233 milliard dollarga teng. Solishtirib ko'rish uchun O'zbekistonning yalpi ichki mahsuloti 57 milliardga teng taxminan. Demak, bittagina shu odam butun bir davlatdan 4 marta boyroq. Shu bilan birga bu odam dunyoning progressini oldinga yurg'izadigan tashkilotlarning boshlig'i hisoblanadi, lekin keling men hayot haqida boshdan aytib beray. 1971 yilda Elon Musk fotomodel va elektromexanikni oilasida Afrikadagi Pretoria degan shaharda tug'ilgan. Kichkinaligidan boshlab u juda ham haligi kitobligiga qiziqadigan, boshqacha introvert bola edi. Shu deb boshqa bolalar uni chiqishtirmas edi. Hattoki bir marta bir haftaga gospitalga ham yuborishgan bechara bolani. Farizda ham o'xshash hikoyalar bo'lib turadi bir xilda. Nafaqat maktabda unaqa bo'lgan, balki hozirgi kunlarda ham. 1981 yilda Elonning ota-onasi ajrashib ketadi va 10 yoshdanoq bu bola haligi Commodore VIC 20 degan kompyuter yordamida o'z qiziqishlarini rivojlantirishni boshlaydi. 1984 yilda 12 yosh bo'lgach, Elon Musk o'zini birinchi kompyuter o'yinini ishlab chiqarib, $500 sotib oladi. Vau, men bo'lsam 12 yoshimda Nokia'mga Grazny Jack degan o'yinni yuklab olib o'ynab o'tirardim, bolalarga tarqatardim. Keyin bu bolalar oldimga mana mana shu o'yinni o'zing o'tib ber deb kelishar edi, murojaat qilishar edi. Men ham o'zgacha Elon Musk edim bu bolla uchun. 1989 yilda Elon Kanadaga ko'chib ketib, Queen's universitetga kiradi. Shu bilan birga u Afrikadagi harbiy xizmatdan qochib qoladi. To'g'risini aytganda, men ham Afrikadagi harbiy xizmatdan qochgan bo'lar edim. Faris ham. Faris O'zbekistondagi harbiy xizmatdan ham qochgan. 1992 yilda Musk Pensilvaniya universitetiga o'tib olib, Katta bolalarning universiteti iqtisodiyot yo'nalishini tugatadi va shundan so'ng darrov ikkinchi ta'lim sifatida fizika yo'nalishida o'qishni boshlaydi. Men O'zbekistonda umrimda ikkinchi ta'limni olmagan bo'lar edim. 1995 yilda Musk o'zining ukasi bilan Zip 2 degan tashkilotni ochishadi. Bu tashkilot shahardagi barcha mavjud bo'lgan do'konlar yoki tashkilotlar haqida ma'lumot berardi. Xullas, o'sha paytni xaritasi. U paytlarda Yandex yoki Waze ga o'xshagan xaritalar yo'q edi. Shuning uchun bu o'zgacha innovatsiya hisoblangan. 1999 yilning fevral oyida ular ukasi bilan Zip 2 kompaniyasini boshqa bir kompaniyaga sotib yuborishadi. $307 million. Mana shu kelishuvdan keyin Musk o'zini qo'liga $22 million kiritadi. 28 yoshda $22 million qo'liga kiritgan shu kishi. Men bu yili 26 ga kiraman. 2 yilim qoldi atiga. O'sha yilning mart oyini o'zida Elon Musk XCOM kompaniyasini asoschilaridan biri bo'lib oladi. Bu kompaniya odamlarga email yordamida elektron pullarni yuborgani yordam berardi. Esingizdan chiqarmang, bu paytlarda PayMe, Click yoki Payoneer degan narsalar bo'lmagan. Shuning uchun odamlar bu narsani pul bilan to'lamoqchi bo'lsa, kerakli ofislarga borib o'sha pulni to'lashar edi yoki masalan telefonga pul tashlash kerak bo'lganda operator kompaniyasiga borib, kartalarni sotib olib, o'sha kartalarni keyin tanga bilan o'chirib, u kartada yozilgan kodlarni telefonga kiritib, keyin telefonning balansiga pul tushirishar edi. Xullas, 2000 yilda XCOM bir kattaroq Confinity Inc degan kompaniya bilan birlashib, nomini PayPal ga o'zgartirdi. PayPal Amerikadagi PayMe desa ham bo'ladi. Aytgancha, yaqinda ofisga kelsam, Fariz o'tirgan ekan, mamnaqa qilib. Xullas, MacBook olaman deb havas qilib o'tirgan ekan. Oldiga bordim de, "Men qara dedim. Ana, Sanoat qurilish bankda mikroqarz bor-ku. 50 million so'mgacha 26.9% dan 24 oygacha berishadi. Og'ir bemalol. 24 oyda oyligini ham chiqib qolar, to'lab olasan keyin." Kimininchi yilning yanvar oyida Musk Justin Wilson degan ayolga uylanadi va ularda 6 ta farzand tug'iladi.
oltitasini ham boqqani juda ham qiynalishmagan deb hisoblayman. 2002 yilda Musk nihoyat SpaceX kompaniyasiga asos soladi. Bu kompaniyaning maqsadi hozirgi mavjud bo'lgan raketalar texnologiyalarini maksimal darajada rivojlantirish va kelajakda Marsda odamlar uchun koloniyani tuzish, ya'ni odamlar yashashi uchun Marsda haliga sharoit yaratib berish. Hozirgi kunda SpaceX koinotga uchib ketib, keyin qaytayotgan paytda buzilmagan, to'liq holatda qaytib keladigan raketalarni ishlab chiqarishdi. Chunki oldin raketalar koinotga yetgach, darrov parchalanib ketib, buzilib ketib, yerga faqat cho'qqiz qaytib kelar edi. Hozirgi raketalar esa parchalanmasdan butunlay uchib ketib, butunlay ko'rinishda qaytib keladi va bizga Marsga u yoqqa bu yoqqa yuradigan avtobus sifatida xizmat qilishadi. Masalan, Faris ketmoqchi. 2002 yilda eBay kompaniyasi, bu amerikaliklarning OLX'i, PayPal kompaniyasini 1.5 milliard dollarga sotib oladi. Bu kelishuvdan Musk o'ziga 150 million dollarni qo'liga kiritib oladi. (laughs) 2003 yılda ise Tesla açıladı. Fakat siz o'ylagandek Musk tarafından emas, ikkita injener tarafından. Martin Eberhard ve Mark Tarpening degan ikkita injener Tesla'ni asoslaydi. 2004 yılda ise Musk bu kompaniyanın ichiga investor sifatida kiradi. Yani pul tikadigan odam sifatida. Yani 70 milyon dollar tikadigan odam sifatida. Aytgancha, menga Tesla'ni obzor uchun berib turmoqchi bo'lgan salonlar bor bo'lsa, aloqaga chiqinglar. 2006 yilda Musk Solar City degan kompaniyani qarindoshlari bilan birgalikda ochadi. Bu kompaniyaning maqsadi haligi quyosh panellarini ishlab chiqarish va sotish. Bizda ham sal yetishmovchilik bo'lib bo'yapti shunaqa kompaniyalarda. Quyosh bor, chiroq yo'q. 2012 yilda Elon Musk Dragon degan raketasini birinchi marta koinotga uchiradi. 3, 2, 1, 0, ignition, liftoff of the Falcon 9 and Crew Dragon, go NASA, go SpaceX, Godspeed, bottom dog, America has launched, and so rises a new era. Dunyo tarixida shu payt bir xususiy tashkilot birinchi marta raketani koinotga uchirgan bo'ladi. Davlat emas, xususiy tashkilot. O'sha yilning o'zida Maskning Hyperloop degan loyihasi internetni titratadi. U poyezddan 4 marta tezroq, samolyotdan 2 marta tezroq bo'lgan jamoat transportini yaratmoqchi bo'ladi va undan tashqari bu jamoat transporti quyosh energiyasidan quvvatlanish kerak bo'ladi. Ammo millionlab dollarlarni izlanishlarga sarflagach, xuddi Toshkentda jamoat transportini tashlab qo'yishganday, Musk ham bu loyihani tashlab qo'yadi. Undan tashqari, Musk yana bitta Starlink degan loyihasi haqida e'lon qiladi. Bu Starlink loyihasining maqsadi yerning har bir nuqtasini Wi-Fi bilan qoplash. Bu uchun Musk sayyoramiz atrofini internet tarqatuvchi sputniklar bilan qamrab olmoqchi. Hozirgi paytda yerning orbitasida 5000 ga yaqin Starlink sputniklari bor. Ammo Maskning o'zi mana mash tarqatiladigan internet bepul bo'ladi deb aytgani yo'q. Tushundingmi? Haliga xursand bo'lib o'tirmagan u. Bo'lgan bo'lmagan narsalaringni anlim ko'rib o'tiraman deb. 2014 yilda Tesla kompaniyasi o'zining avtopilotini taqdim qiladi odamlarga va 2014 yilda avtopilot juda ham fantastika narsadek ko'rinardi. Hozir ham shu lekin. 2016 yil Musk Neuralink loyihasini taqdim etadi. Neuralink bu miyaga o'rnatiladigan chip. Ya'ni ana o'sha chipni miyaga o'rnatib, odamlar har xil ulangan texnikani fikr yordamida boshqara olishadi. Agar Neuralink haqida batafsil bilmoqchi bo'lsangiz, mana men bu videoda yaxshilab aytib berganman hammasini. O'sha yilning may oyida SpaceX nihoyat raketani koinotga uchirib, qaytadan yerga qo'ndirishadi. Mana shu omil koinotga tegishli bo'lgan butun industriyani, iqtisodiyotni o'zgartirdi. Ana shu bir zumda. Chunki oldin koinotga uchirilgan raketalar buzilib ketar edi va ularni boshdan qurish kerak edi. Hozir esa hech qaysi raketa buzilib ketmasdan orqaga qaytadi endi. 2021 yil. Maskning boyligi 200 milliard dollardan oshib boradi va u dunyoning eng boy odamiga aylanadi. 2025 yil.
Elon Musk SpaceX yordamida Marsda qo'nib, u yerda odamlar yashay oladigan koloniyani tashkil qilmoqchi. Uni gapi bo'yicha agar ilojisi bo'lsa, u Marsga ko'chib borib, oxirgi kunlarini ham shu Marsda kechirmoqchi. Bunga nima keragi bor? Nega ko'chishimiz kerak deb savol berayotgan bo'lsangiz, atrofingizga bir qarang. Odamzod deb Yer sayyorasi sekin-sekin bo'g'ilib o'lyapti. Masalan, o'tgan yilni bizni bosib olgan chang bo'ronni eslang, yoki 3-4 yildan beri qish faslida qor yog'mayotganiga ahamiyat bering. Va kim biladi, balki bizni bolalarimizni yoki nevaralarimizni yerni tashlab ketib, Marsga ko'chib ketgani majbur bo'lishar. Kim biladi? Elon Muskga o'xshagan odamlar esa odamzodga mana shu masalalarda yordam berishadi, progressni oldinga yetarishadi va to'g'risini aytganda, men Elon Musk'ning haqiqiy muxlisiman. Mani kumirim bu odam. Sizchi, siz Marsga endi qachon ko'chib ketgani majbur bo'lamiz deb o'ylaysizlar? Qani izohlarda yozinglarchi bir suhbatlashamiz. Xullas, bu Technoplov kanali edi. Videoga like bosing, obuna bo'ling. Yana nimalarni bosishni yoki tarishni bilasizlar. Ko'rishguncha, xayr.